e'tiborli uchrashuvlardan biri boshlanishiga juda ham kam vaqt qolmoqda. Uchrashuvni Viktor Sirajiddinov boshchilik deb hakamlar guruhi boshqarib boradi. Qanotlarda Timur Gat va uchrashuv oldidan futbolchilar bir-birlari bilan odatdagidek salomlashib olishadi. Keling, men tarkiblarni e'tiboringizga havola etaman. Navbahor jamoasi tarkibi sizga namoyish etilyapti. Darvozabon birinchi raqamda O'tkirbek Yusupov, himoya vakillar. Ikkala mutaxassis uchun ham juda muhim bahs. Surxon jamoasi. Ushbu rolik homiysi 1xbet sport stavka sayti. Agar siz futbol yoki boshqa sport o'yinlariga yaxshi tushunsangiz, bu qobiliyatingiz ortidan mo'maygina daromad ishlab olishingiz mumkin. Kommentariyadagi silka orqali o'tib, registratsiyadan o'ting va hozirroq g'alabaga erishing. O'yinga start beramiz. Biz jamoalarga omad tilaymiz. Keyinchalik mana shu jarayondan keyin hozir xavfli vaziyat, darvoza tomon zarba ham berildi. Navbahor futbolchilari uchrashuvning dastlabki daqiqalarida yaxshiroq o'yin namoyish etib, ijobiy natijaga erishayotganligini kuzatyapmiz hozir. Boshlang'ich tarkibda o'yinni boshladi. Yunus Sezotsi, Karimov harakat qiladi. Hozir to'xtalish, Navbahor futbolchisi jarohat oldi. E'tibor bering, 2 daqiqa yana chap tarafga to'p yetkazib berilyapti. Yuqoridan jarima tizimi tomonga tashladi. Surxon esa har bir chiziqda yetarlicha mahoratga ega bo'lgan futbolchilar bilan vaziyatlarni bartaraf eta oldi. Ivan Sapir final boshlayapti. Kichik zarbalarni Yakubov o'ynadi sherigi bilan va jarimadan chet tomon kirib borib zarba berdi. Ikashet zarba berdi. Katta tezlikda Ismoilov oldinga qarab borib markazga to'pni yetkazib berdi. Zarba himoyachiga tegib yo'nalishni o'zgartirdi. Ko'p emas bu o'yin. Yuqoridan to'p yetkazib berilyapti. Himoyachi qaytarib yubordi. To'g'ridan to'g'ri zarba berish ham mumkin. Yaqin burchakka. Navbahorning 7 nafar futbolchisi raqib jarima maydonchasiga yetib keldi. To'p yuqorilatib yetkazib berilishi kerak edi chindanda. Aksariyat yuqoridan o'ynagan. Yuqoridan to'p oshirib berilyapti. Qiziq o'tgan yili Navbahor ham Buxoro ham 6-2 kirgan. Bosim uyushtiryapti Navbahor. Raqib esa hozircha dosh beryapti. Uramiz degandik, yaqinlashib kelyapti. Slavko Lukich to'p yonida. To'g'ridan to'g'ri zarba berdi, Omonov ushlab oldi. Shunda to'p bo'lsa, lekin Omonov ko'rdi. Lukich yuqoridan oshirdi. To'pni qaytardi. Yana qaytardi. Darvozabon ushlab oldi, qo'lidan chiqarib yubordi to'pni. Hujumda faulmi? Yo'q, burchak zarbasi belgilayapti hakam yana. E'tirozlarga sabab bo'lmoqda bu. Tezda to'pni o'yinga kiritdi Navbahor futbolchilari. Yana yuqoridan yetkazib berishdi va gol urishdi Navbahor futbolchilari. Hisobda oldinga chiqib oldi Obid Jo'raboyev. Bugungi o'yinda murakkab kechayotgan bahsda raqib darvozasiga to'p kiritayapti. Ketma-ket amalga oshirilgan burchak zarbalari baribir Navbahorga foyda keltirdi. Qadrli futbolchi. Nima bo'ldi? Mana. Biroz chalg'ib ham qoldi, lekin mana hammasi joyida edi. Yaxshi joy tanlagan ekan. Oyog'i bilan to'pni darvozaga to'g'riladi. Slavko Lukichdan o'tdi, baland sakradi mana. Undan o'tdi. To'p tegmadi unga deyarli. Lekin chalg'igan himoyachi Jo'raboyevga to'pni kelishini kutmagandi, o'tkazib yubordi. Obid Jo'raboyev esa to'pni imkoniyat. To'g'ridan to'g'ri zarba, Yusup to'pni urib yubordi, Ayfon Nomonov zarba bergandi. Xo'rov. Abbos yurishni amalga oshiryapti. Yaxshi oshirib berdi, hozir to'pni Ahmedovga zarba berdi va 2-0. Juda chiroyli gol. Ajoyib zarba, chiroyli gol va Navbahor bugungi o'yinda
g'alabaga juda ham katta qadam tashladi. Bo'ldi, endi Surxonni javob berish qiyin bo'lsa kerak. Muxlislatishingiz kerak. Hujum qanday boshlandi, mana qarang. To'pni mana shu futbolchi egallab olgan nuqtasiga qarang. Rejissorimizga ham rahmat. Hujumni boshidan bizga namoyish etyapti. To'pni Ahmedovga qanday tarzda yetkazib beryapti. Va hozir Azim Ahmedov hammasini ajoyib tarzda qabul qilib oldi. To'pni o'ziga bo'yish bilan faqat himoyaga tayanib o'ynash kerakmi dedi. G'afurov qanday kirib boryapti? 3-0 bo'ldi. Namanganda bayram. Qadrli futbolchi bozori hozirgacha chempionatda 4ta turda 4ta gol urgan Nobuxor bitta o'yinda 3ta gol urdi. Qoldi menimcha Mirzoxon G'afurovga rahmat aytib qo'yish kerak. Mana G'afurov qanday tarzda kirib bordi. Himoyachidan to'p rikoshet unga keldi va aniq yetkazib beryapti. Omonovda bu himoyachilar tomoshabin. Himoyachilar uxlab qolishdi hozir. Va Nobuxor hisobni 3-0 deb ko'rinishga keltiryapti.